cho'chqa boqar. Bir kambag'al shahzoda yashagan edi. Uning podsholigi juda kichkina edi, lekin har holda podsholik bo'lib, qirolicha topish g'amini yemoq lozim edi. Shunday qilib shahzoda uylanmoqchi bo'ldi. U shuhratli podshoh naslidan tug'ilganidan yuzlab malikalar, rostini aytganda yuzlab kambag'alroq va soddaroq malikalar unga jon deb tegar edilar. Ammo u imperator qiziga uylanmoqchi bo'ldi. Albatta imperator qizining oldiga borib, menga tegishni xohlaysanmi deb aytish mumkin emas edi. Bu gap ortiq darajada martlik va beodoblik bo'lardi. Qo'pol gapi uchun uni saroydan quvib ham chiqarardilar. Yo'q, boshqa bir xila o'ylab topish kerak edi. Shahzodaning bog'ida, uning marhum otasining qabrida bir tup gul o'sar edi. Bu gul faqat 5 yilda bir marta gullar. Gullaganda ham yolg'iz bitta gul ochilar edi. Lekin gul shunday chiroyli va shunday xushbo'y ediki, uni hidlab o'zingning butun qayg'u va tashvishingni unutishing mumkin edi. Shahzodaning yana bir bulbuli bo'lar edi. U shu qadar ajoyib sayrardiki, go'yo uning tomog'iga olamdagi eng yaxshi ashulalar berkitilib qo'yilganday edi. Shahzoda gul bilan bulbulni malikaga tortiq qilib yubormoqchi bo'ldi. Gulni katta kumush idishga soldilar. Bulbulni esa ikkinchi bir kumush idishga qo'yib, har ikki idishni imperator saroyiga yubordilar. Imperator taxtida o'tirardi. Malika esa o'zining kanizaklari bilan mehmon o'ynardi. Bundan boshqa hech narsani bilmas edi. Shu choq imperatorga tortiq qilib ikkala kumush idishni keltirdilar. Idishlarni ko'rgan malika suyunganidan chapak chalib yubordi. Imperator birinchi idishning qopqog'ini ochgan edi, birdan hamma ayonlar chiroyli gulni ko'rib hayratda qoldilar. O, bu gul bunchayam nafis yasalgana, deb qichqirib yubordi kanizaklar. Nafisdan ham nafisroq, dedi imperator. Bu juda soz ishlanibdir. Ammo malika gulni qo'li bilan ushlab ko'rgach, oyoqlari bilan yer tepindi va yig'lab yuborishiga oz qoldi. "Voy dada!" dedi u. "Bu gul aslo suniy emas, rostakam gul-ku." "Voy!" deyishdilar barcha saroy ayollari. "Rostakam ekan. Achchiqlanmay tur qizim. Avval ikkinchi idishdan nima borligini ko'raylik-chi?" dedi imperator va ikkinchi idishning qopqog'ini ochdi. Shu paytda idishdan bir bulbul parlab uchib chiqib, shunday ajoyib sayrab yubordiki, bironta nuqson topish mumkin emas edi. Juda soz, juda go'zal, juda ajoyib, hayron qolarlik, sharmon, superb, deb chuvillashdi kanizaklar fransuzchalab. Rostini aytganda, ular fransuzchadan faqat shu ikki so'znigina bilar va shuning uchun ham boshqa hech narsa deya olmadilar. Bu qushcha menga marhum imperator xonimning musiqa asbobini eslatmoqda, dedi bir keksa saroy xizmatchisi. O'sha ohang, o'sha tovushlar. To'g'ri, xuddi shunday,
dedi imperator va yosh bola singari yig'lab yubordi. Uning esiga marhum xotini tushgan edi. Bu qush haqiqiy qush bo'lmasa kerak, deb so'radi malika. Tortiq keltirgan elchilar unga haqiqiy qush deb javob berdilar. Rostakam qush bo'lsa, xohlagan tarafiga uchib ketaversin, dedi malika. U shunchalik achchiqlandiki, hatto shahzodani saroyga kirishiga ham ruxsat etmadi. Buni eshitib shahzoda xafa bo'lmadi. U aftibasharasini qora va kulrangi bo'yadi. Shapkani bostirib kiydida imperator saroyini borib qoqdi. Salom alaykum imperator. Sizning saroyingizda men uchun bironta ish pish topilmaydimi? Dedi u. Senga o'xshash ish qidirganlar bu yerda juda ko'p, dedi imperator. Ha, aytganday, to'xtachi. Menga bir cho'chqa boqar kerak edi. Bizda cho'chqalar juda ko'p. Shunday qilib, shahzodani saroy cho'chqa boqari qilib tayinladilar. Unga cho'chqa boqar qorasi yonidan bir hujracha ham berdilar. Shahzoda o'z hujrasidan chiqmay kun bo'yi o'tirdi. Kechqurungacha u chiroyli bir qo'shquloq ko'zacha yasadi. Qo'shquloqning hamma yog'iga qo'ng'iroqchalar osilgan edi va undan biron ovqat pishirsalar, qo'ng'iroqchalar "Oh, jonim Avgustin, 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 barchasi o'tdi, o'tdi, barchasi o'tdi, o'tdi" degan eski ashulani jiringlab aytar edilar. Lekin qo'shquloqning ajoyib bir xislati bor edi. Undan ko'tarilgan hidli bug'ni iskarsa, shu ondayoq shaharda kimnikida qanday ovqat pishirilayotganini bilish mumkin edi. Qo'shquloq juda alomat edi. Gul va bulbuldan ham alomat edi. Ushbu audio kitobni to'la holda audiobook.uz internet magazinidan sotib olishingiz mumkin.